şimdi damatlardan bozkanmış. Andijon boshda bozorini. Yomg'ir yog'i yaptı. Yomg'ir yog'ishiga qaramasdan shomolam bo'lyapti. Damaz 1, Damaz 2'lerden video kılıp tayinlayacağım. Like de bozamız dostlar. Sağ olun. En katta skitkalar e'lon qildik. Agar 10 tadan ko'p tovar oladigan bo'lsangiz, optim narxda, eng arzon narxda yetkazib berishni boshlaymiz. Donali hamma tovarlarimizga ham o'ta katta skitkalar boshlangan. Frank degan mana bu o'ta mashhur mahsulotimiz. Mana bu Tribus Complex 3.0 da bu ham yetib keldi. Kamyob mahsulot, lekin juda ko'p olib qo'ydik va narxini arzon qilib tashladik buni. Asal pastalar narxi arzonlagan. Bu narsani juda ham yaxshi bilasiz, erkaklarning belini baqot qiladigan. Har xil Viagralar 50 yosh, 60 yosh, 70 yoshlagan tavsiya qilinadi. Undan kichikroq bo'lsa ham bemalol ishlashi mumkin. Mana bu kichkinagina narsani ham klientlar juda yaxshi bilishadi. O'zingiz sog'lig'ingizga qaramoq bo'lsangiz, alxadayan sertifikatlari bilan tavsiya qilishimiz mumkin. Telefon qiling, hozir o'zida dastavka qiling. Aziz obunachilar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi damazimiz 13 Cherokee balonlar qo'yib bo'lgan yumshoq qilib, bardavoy svetda. Ana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari. Muslari yaxshimanki sizdanmi? Aka kraskasi bormi bir qator? Ha? Fol ne bo'lgan? Mashina butunmi? O'zimga. Kaltagi yo'q mashina. Bezakka sachib qo'yilgan. Muslar qanaqa? Musda ovoz bor, korobkani yangi bosganman. Korobka yangi qilingan, motorda rasot yo'q. Yo'q, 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 motorda. Xudo xolasa, o'zga tayinlagan ekansiz-da buni, ha? Eshikni qarang, yopilishini mana do'stlar. Nima qiziq bo'lsa aloqaga chiqib o'ramiz. Vabshe ideal sostenada bardavoy svetda. Xo'p, damazimiz mana do'stlar. Yumshoq balonlar qo'yib bo'lgan mana 13 Cherokee. Eshiklarimiz polni shumka, lilolim chexollar taqib qo'yilgan, stokalarimiz kojinnik va mana patalon qismlari vabshe zo'r qilib qo'ygan ekansiz o'zi ham, ha? Tayinlab. 13 balon açar gene damaz bir diye ama çıraklı. Gazı bor. Ve bana arka halatımız görün yetken Musa. Dostlar. Allah'a geçip oramız daha olası. Tamamen görünüşleri. Hoppa. Arka halatı ikilediğim Musa. Kipollarımız. Mana dostlar, bütün holatda bu tomonlari mana va mana bu tomonlari. Hoppa. Narxi nech pul? Narxi. Qancha? 4000. 4000 kami bor, kelishtirib beramiz. Baho berishayotgani bo'lyapti. Maka hozirda necha pul qilishdi agar siri bo'lmasa? 2000. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalayman? Zo'r aka rahmat. Tashakkurlar endi bular. Bugun chiqadi xudo xolasa. Bo'ldi. Variant bormi? Variant yo'q. Faqat naqdga. Qayerda mashinasi hozirda? Asakaniki. Kami bor, kelishtirib berasiz 4000 dan. Telefon raqamingiz? 93'lük? 780. 0360. 0360. Nahke vermeyeniz buldu mu? Yok yok. Hala birinci bozor. 3'lü yon verdi kalışsın mı? Yok yok. Tepara o da. Bola oranı. Maşine tayyor hıda olası. Aziz abonacılar, 2000. yılda işlep çıkarılıyor bana. Damaz birimizin malumatlarını veremem. Kiraskeleri bağma var ki bunu. Kiraskeleri yengil uruyor. Ko'chganiga yengil urib qo'yilgan. Muslari qanaqa muslari? Zo'r muslari. Zo'ra xudo xolasa. Mahallaning pochchasini mashinasi mana Boburjon. Har bir oldi yigitlari. Gap yo'q. Xo'p, ichki salonlari mana do'stlar, eshik holatimiz chexollar taqib qo'yilgan, lilolim polilar qilib qo'yilgan. Muzikalarni ko'tarib qo'ying. Ya, muzika shart emas. Mana do'stlar, motorlari ko'rinayotgan bo'lsa, yaxshi, rasot yo'q. Yo'q, rasot yo'q. Uzuni holatida, uzuni chokida turibdi. Butun yorilmabdi. Yo'q. Sokalarimiz yurayotgan bo'lsa, qani barqob bo'lgan tarpeda holatimiz. Muslar yaxshi. Va mana orqa holatimizga keladigan bo'lsak, bo'ldi mana o'taman. Chexol, mana Pioneer laqob bo'lgan. Lilolim polilar bo'lgan. Pollarini qani bir ko'raylikchi.
Oldu karayın bunu çi. Yangi yu paşti ya. Bizini 20 etkisizler adına o halatta. Narxi neç pul bunu? Narxi 33 kami bor. 33 kami bor. Kelishtirib beramiz. Variant bank yo'llari bormi? Bank orqali bitadi. Hozirda bermayotganimiz qancha naqdga? 26 qilishyapti aka o'zi. O'shilsa yurib qoladi endi, ha? Xudo xolasa kamingalarigacha bor ekan 35 tali temir gaz. Telefon raqamingiz? 93lik? Akami ham olmayman. 787 95-99 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Shu yerda bitadi dokument. 2003-yilda ishlab chiqarilgan namaz birimiz ko'rib turibsizlar. Maloshni svetda. Xo'p, yumshoq balon, o'rnichi balonlar qo'yib qo'yilibdi. Xo'p, qiziqarlar aloqaga chiqamiz. Kraskalari bormi? Yo'q, bor. Butun ham mashina. Yo'q, bu yerda bor, mashina butun. Millionim poli chig'onlar qilib qo'yilgan. Eshik holatimiz, moslari qanaqa, motorlari? Yaxshi. Moslari yaxshi deyshti. Xo'p, qiziqarlar aloqaga chiqaramiz. Mana bu tomonlari. Balonlarimiz holati o'rnich balonlar qilib qo'yilgan va ichki salonlari ko'rinayotgan bo'lsa. Yana necha aka buni? 2003 aka. Balonlarimiz holati. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, orqalari radnoy holatda va o'zini bermayotganda turib tikan mashinamiz. Nechta bildingiz narxini? Narxi 3800 chekan bor. 3800 kami bor. Bermaganimiz qancha naqdga? 3400. 3400 qilishyapti. Xo'p, variant bank yo'llari bormi? Bank yo'llari qila olamiz. Nech pul beramiz? Bank yo'lliga misol 1-1.5 puli borga chiqa oladi, qolganini bank orqali qilib bera olamiz, xudo xolasa. Ikkini atrofida bo'lish kerakmi? 2800 bo'lsa qolgani chiqa. Ha, telefon raqamingiz? 94lik 106 37 55. Shu yerda mashinasi ha, xudo xolasa. Shu yerda bitadi. Bozoringlarni bersan aka. Xo'p, qiziqarlar aloqaga chiqa olasizlar do'stlar. Bank orqali chiqar ekan. Bunisi oq rangda. Xo'p, yili nechchi buni? 2000-yil. Moslari qanaqa aka? Mos karobka motorlari zo'r. Kraskasi? Atrofida? Yo'q. Aha, qolgan joyi yaxshi. Xo'p, 12 diska balonlari. 3000 pul, ha? Puli 3000 deyishyapti-kan. Xo'p, ishi holatimiz va mana ichki holatlari. Chexollar taqib qo'yilgan, lilolim polilar qilib qo'yilgan. Magnitofon bu yerda. Pul ham bormi? Vot. Mana do'stlar. Ishlarini ko'rayotgan bo'lsanglar. Endi shu 40% kraskasi bor ekan. 12 zavodsko diska balon va mana orqa holatlarimiz ko'rinayotgan bo'lsa. Gazlari ham bor. Hoppali. Mana pollari. Aka, buni telefon raqamdan aytib qo'ying. 066 7864. Nechilik kodi? 99lik. Shu yerda bitadi dokument. Bu naqdga ketadimi yo variant bormi? Bank orqali bitadi. Baho berishayotgani bo'lyaptimi agar bunisiga? 2.5 ming qilishdi. Teparog'iga berasiz, xudo xolasa. Bozoringiz bersin. Telefon qila olasizlar do'stlar. Aziz obunachilar, 2018-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar. Damazimiz
Kiraskalari qanaqa buni? Kiraskasi toza. Balonlarimiz yurgani 114 000 km yuribdi. Yumshoq, uni chiroyli balonlar qo'yib qo'yilgan. Assalomu alaykum. Chexollar taqib qo'yilgan, lilolim pollik ichlari zo'ri buni, ha? Voo. Yap yo'q. Kojinni qilib qo'yilgan stolkalari ham. 114 000 km yurgan magnitofon bor. Ishi holatimiz yurib turibsizlar mana. Zashni qilib qo'yilgan. Balonlarigacha yangi holatda. Oho. Boplaqlar, lekin havas qildim, chiroyli bo'pti. Kojinni qilib, ha? Maladis. Polnisti kojinni patologi stokalarigacha. Balonlari yangi holatda. Gaz 65 talikmi? 65 talik temir gazlari bilan. Kiraskalari toza. Damazga o'ting, damazga narxi. Hoppa. Narxi nech pul endi buni? 7.5 kami bor, kelishtirib beramiz. Xo'p, variant bank yo'llari bormi? Bankda so'rayman, variant. Variantga yo'q, bank orqali chiqadi. Baho berishgan qancha edi, kesir bo'lmasa, kesirga 7000. 7000 qilishyapti hozirda. Qo'ssa beramiz, xudo xolasa. Telefon raqamimiz 77lik. 777. 77 raqamlariga aloqaga chiqa olamiz. Shu yerda bitadi dokument. Generalidasizda, xudo xolasa. Bozoringizni bersan aka. Aziz obunachilarim, 2008-yil ishlab chiqarilgan damazimiz ko'rib turibsizlar. Andijon mashina bozorida mana hamyon bob. Yumshoq balonlar qo'yib qo'yibdi. Unni chiroqki. Xo'p, kiraskalarni hozir bir qator so'raymiz va mana oldi holatlarimiz. Muslari qanaqa aka? Mos karobka behijolat. Motorda rasxoti yo'q. Eshik holatimiz. Kiraskalari qanaqa? Kiraskasi oldi kapalagida bitta bor. Bir qarich petno bor-a? Mana do'stlar, ichlari ham butun holatda turibdi, stokalari ham butun holatda. Chexol taqilgan, lilolim bo'lgan, poli bor. Magnitofon 438 000 yurgan. Balonni yangi bosib qo'yibsiz, ha? Mana ichlari. Kojinni bo'lgan stokalari ham. Taylarini ko'rishingiz mumkin. 65 talik temir gazdir. Mana 65 talik temir gazlari bilan do'stlar. Shamol, sovuq, qor yog'yaptimi bilmayman. Qor. Arqasi qulup ekan. Narxi nech pul? 4.5 kami bor. Kelishtirib beramiz. Variant yo'li bormi? Naqdga baho berishgani qancha aka, sir bo'lmasa naqdga? Hali bozor kelyapti. 4 yo'l yerda qilsinmi? Teparog'ida. Telefon raqamingiz? 99lik 905 77? Ha, 74 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Shu yerda bitadi dokumentlar. Bozoringizni bersan aka. Telefon qila olasizlar, mana tayyor, xudo xolasa. Egalaridan. Aziz obunachilarim, Damaz birimiz 98-yil yilda ishlab chiqarilgan. Aka, kiraskalari bor buni? Kiraskalari bor. Butunmi mashina? Mashina butun. Xo'p, moslari qanaqa, motorlari? Motor yangi. Yangi qilib qo'yilgan. Mosta ozmoz bor-a? Xo'p, balonlarimiz holatda ko'rinayotgan bo'lsa, mana ichlari. Xo'p, salonni ko'rsatamiz. Ishing holatimiz lilolim, poli, chexol. Mana ichlari magnitofonlarigacha bor. Dehqonchilikmi sizga bu, aka? Ha, o'zimizniki. O'zingiz mashinangiz. Ichlarini mana ko'rishingiz mumkin. Shu 50 raznista qildim endi o'rtada. Ha. Mana ichlar. Arqa balonlarimiz, zavodsko desya balon, o'rta holatda. Yangi lavosalaringdan bo'laveradi. Arqalarimiz ko'rinishlari. Kiraskalari bor ekan, attaki mashina butun deyishdi. Arqalarini hozir sizlarga ko'rsataman, mana choti holatlarimiz. Ichlari ko'rinayotgan bo'lsa, tomonlari.
Gazları hem borak hemen 65 liralık temir gazları falan geldi. Aka 22'ye vermediniz mi hocam? 22 yarım ya verilmem hocam. Koşulsa yürüp olar ha. Telefon rakamınız bünge? 94'lük. 94'lük. 982. 72-81. 50 koşuşlarda beri varasız. Alakaya çıkış olursun. Bu daha olası. Şu arada maşinası. Variant bank yolları yok. Aziz abonacılar bana 2004 yılda işler çıkarılıyor. Turmin kemi var diyorsunlar. Maloşta sibette. Kiraskeleri kanaka? Kiraske unca unca borakin. Atak maşine butun oldu arkaları. Balonları yenge halatta bana. Zavatski odeske balon. Körüp durupsiler. Musları, motorları, karopkaları. Yaşı mı? Bana içileri körün etken bosa. Lilo'nun kupu ölüyen, çihol takıp ölüyen. Bir yerde magenta fulları bor, rul holatimiz, tarbiyada kısımları. Aş, içlerini bitti. İçlerini bitti, körsatıp be. Hani bana? Görsetmeyemez lan, görsetseniz oldu. Bu çöre 2 yazı 65 taliydi. Uzunluk holatı, uzunluk 20 etkes ha? Mana taylari, dünyalari bütün holatda. 4000 kami bor kelishtirib beramiz. Xudo xolasa qayerda mashinasi bu? Paxtabodniki. Variantlari bormi bir ishonarli odamlarga? O'ylab ko'ramiz, aloqaga chiqish olsin. Bermaganmiz qancha naqdga? Bo'lyapti. Endi savdo bo'lyapti, kelishtirib berasiz. Telefon raqamingiz? 99. 99lik? 96-10-46 rakamlarga aloqaga chiqarasizlar. Bozoringiz bersin. Damaz birlardan do'stlar, 2002-yilda ishlab chiqarilgan Damaz birimiz oq svetda. Xo'p, kiraskalari bormi aka? Kiraska anaqa bo'lib cho'chgan joylariga sifat kesib qo'yamiz. Ha, mashina butun. Moslari, karobkalar. Karobka motor go'zal. Bo'l. Karobka motor güzel ekan, mosta ozmas doshi bor deyishdi. Chexol taqib qo'yilgan, lilolim poli qilib qo'yilgan. Ichlari mana ko'rayotgan bo'lsa. Mana do'stlar, kojini qilib qo'yilgan stoki holatlarimiz. Xo'pa. Assalomu alaykum. Aka charchamasdan. Gapiyo, gapiyo aka. Ha? Mustang o'z aka. Mana ichlar. Yaxshi holatda. Balonlari ham yangi ekan mashina orqalari. Yangi ekan, oldi zilib qo'yilgan. Va mana orqa ko'rinishlarimiz. Gazi bordir 65 talaga. Gazi bor aka. Gazni muddati 2030-yilgacha aka. Vo. Sidinalar hamma yo'q remont qilib qo'ydi. Noldan qildi hamma yo'q. Noldan qilib qo'yilgan mashina. Ichlari ko'rinayotgan bo'lsa, choklari. Mashina butun ekan. Aloqaga chiqib boramiz. Nech pul deyapmiz narxini? 3.5 mingdan hoziroq o'tib beramiz. Sizni obunachingiz bo'lsa, chicha ko'proq o'tib beramiz. Gap yo'q aka. Kami bor, xudo xolasa. Ozgina. Variant bank yo'llarichi. Bank qilib beramiz. Bank orqali bitadi. Bank qilib beramiz. Xo'p. Telefon raqamingiz? 88 lik. 988. 78. 77 raqamlarga aloqaga chiqib boramiz. 9 dan keyin qilishmasin aka. 9 dan keyin telefon qilish yo'q. Naqdga bermaganimiz bo'ldimi agar sir bo'lmasa? 28.5 ga bermadi. 3 tepasida gaplashamiz. 28.5 ga berilmayapti, 3 tepasida gaplashamiz deyshyapti. Bozoringizni bersin. Aziz obunachilarim, Damazimiz ko'rib turibsizlar. 99-yilda ishlab chiqarilgan. Kiraskalari bormi aka? Yengil 3ta detalida kiraskasi bor ekan. Xo'p, balonlari yumshoq, balonlar qo'yib qo'yilganman. Holati ideal, yangi pashti. Chexol taqib qo'yilgan. Gap yo'q. Ramalari butun holatda. Bar qo'yib qo'yilgan. Magnitofon bor. Pullik chexollar qo'yib qo'yilgan. Ichki holatlarimiz i kujinni qilib pullistik mana. Ko'rib turibsizlar, chiroyli qilib qo'yilgan mashinamiz.
Hop. Arkalara. Kalonkalara arkadaki. Arka kapotta. Böyle. Arkaları hem bütün ekene maşinanın içi. Gaz 65 talidir. 65. Tanir öpkeleri var. Olası. Hop. Yop. Görsatıp be. Yani anca mınca tüle gence oyları bora ekene ama tek. Maşine bütün. Ne çıplın arka? 3.5 kamı var. Geliştirebiliriz. Daha olası. Variant bank yolları var. Nakdi kita da. Baho berishdi aka sir bo'lmasa. Qancha? 2.5. Bugungi bozorda 2.5 qilishibdi. Qo'ssa beramizda endi. Telefon raqamingiz? Dokumentida nomi nomida. Bo'ldi o'zingizlarda. Shu yerda bitadi. Telefon raqamingiz? 95 lik. 098. 77. 88. Shu yerda bitadi dokument. Aloqaga chiqib o'ramiz. Aziz obunachilar, mana Damas 1 so'ragan obunachilarimizga qo'limizdan kelgancha bo'ldi. Kelishtirib berishadi, xudo xolasa. Aziz obunachilar 18 ga 19 toza deyshti. Xo'p, qiziqqanlar aloqaga chiqib o'ramiz. Unni tushiroki balonlar qo'p bo'lgan. Lilolim pollik chixol. Yurgani qancha bunaka? 178 ming yuribdi. O, ancha yurib qo'yibdi. Xo'p, eshik holatimiz kojinlik. Bu yog'i ham mana kojinlik, barq qo'yib qo'yilgan. Ichlari mana ko'rinayotgan bo'lsa 178 ming km yuribdi. Lilolim poliçi qo'llab qo'yilgan. Xo'p. Ichlari mana sasi yana yaxshi. Lilolim, kim bular? Bu yo'lamiz ketyapti. Mana arkadan görünüşleri. Ya kızı olsa alakaya çık oramız. Bana dost. Salon yapıyor bakalım. Çokları arkaları bütün kalmadı. Kolları şimdi durdu. Gazları yan var. Narxini necha pul deyapsiz aka? Mana naqd bo'lsa 6800 dan ozgina dokumentiga o'tib beraman. 6800 dan naqd bo'lsa dokumentiga o'tib beriladi. Bu mashina aka. Xudo xolasa dehqonchiligimizga tirishlik, dehqonchilik mashina shu yerda mashinasi. Faqat naqdga ketadi. Asakaniki. Naqdga ketadi asakaniki. Bankga qo'yib berishimiz mumkin. Bank orqali chiqaradi. Aloqaga chiqarasizlar. Telefon raqamingiz? 99. 99lik 760 83-24 raqamlariga aloqaga chiqib orasizlar. Bozoringizni bersan aka. 2016-yilda ishlab chiqarilgan 13 Cherokee balonlar qo'yib qo'yishdi akalarimiz. Yazlari bor aka. Muz hadavoylari qanaqa? Hamma yo'g'i joyida. Motorda rasxoti yo'q. Kiraskasi nech foiz deymiz? 4.5 bor, 4.5. Mashina eshidami? Ha. Mashina eshida pul ne? Yo'q, ozgina past tomonida. Past tomonida? Masaladami? Ashatta bor ekan. Kojinni chexol barq qo'yib qo'yilgan. Lilolim pollik. Xo'p, 218 ming ko'rsatyapti tablo. 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Ichlari mana ko'rib turibsizlar. Ishin holatimiz kojinnik. Va mana ichlari polnistik kojinnik qilib qo'yilgan ekan. Qo'yam aka. Ismi nima? Nevarezi. Muhammad Yusuf, qalaysiz? Damas yuryapsizmi? Nech pulligidan? 5 minglik. Musofirda tanishlar bormi? Yaqinlar? Kim bular? Hammasi salom. Amaki tog'lardan yo'qmi? Qo'ni qo'shnilardan. Gap yo'q. Malades. Qo'chadik. Kalonkalar bu yerda ekan mana. Pioner sandiqlarimiz bor ekan mana tepada. Kujinni chexol, ichki salonlari, pardalar qo'yib qo'yilgan. Polnistik mana patalok stokalarigacha kojinnik va eshiklarimizgacha gazlari bor. Eshigi yaxshi, yopilishlari ham. 13 Cherokee balon 65 tali gazlari bilan.
katta holatlarimiz zashniylar qilib qo'yilgan. Chokilari joyda ekan, o'zini germetik holatida. Necha pul narxi aka buni? 6700 kami bor deyapmiz. Kelishtirib beramiz, ha? Xudo xolasa, naqdga bermayotganimiz qancha? 6200 ga o'zi bermayapti hozirda. Bo'laveradi. Variant bank yo'llariga yuramizmi? Naqdga. Hozirda qayerdagi mashina? Marhamatniki. Telefon raqamingiz? 99. 99lik 820. 34-97 raqamlarga aloqaga chiqaramiz. Bozoringizni bersin aka. Nechi buni? 20. 20-yilda ishlab chiqarilgan. 20 ning oxirimi? Balonlarimiz holati. Yurgani qancha ekan buni? 5000. 5000 km yuribdi. Oldi butunmis qilib. Kiraskalari toza, ha? Toza. Mana ichini ko'rsatib beraylik. 5000 km yuribdi mashinamiz. Xo'p, ichlari mana ko'rinayotgan bo'lsa. Shunga qilib qo'yilganmi? Millionlik pullik. Shunga qilib qo'yilibdi, 5000 yuribdi mashinamiz. Magnitofon ichlarini qarang mana, chi. Changam yo'q bunda. Zashniylar qilib qo'yilibdi mana. Aytala qo'lni olib turasiz, ha? Mana arqalari ko'rinayotgan bo'lsa. Pardalar qo'yib qo'yishdi chiroyli qilib. Va mana ichlari. Oy, gap yo'q. Gaz o'rnadimi axir bunga? Gaz qo'yildimi? Yo'q, gazi yo'q. Ha, benzin ekan mashinamiz. Benzinda, shu endi. Yangi mashina ekan, 5000 yuribdi endi. Qiziqarli aloqaga chiqib boramiz. Turganda endi bu minilmasdan, ha? Nech pul deyapmiz narxini? Kelishtirib aytaylik. Kelik. Narxi 8000. Narxi 8000 ketadimi? Tushib beramiz mana aka. 7800 ga olganman. Ha, 7800 ga olgansiz o'zi buni. Yangi. Ha. Ochib olgandan bu yerga endi 5000 yurib qo'yib. 5000 yurdingiz. Ro'radi uyda, ana boshqa mashina bor uchun. Bu baho berishyaptimi agar sir bo'lmasa? Narxga qilishdimi? Ha. Qancha? 7800. 7800 qilishyapti. Qadarlaydi apo. Ha, olib sotarlarga. Qo'shilsa yurib qoladi, xudo xolasa. Telefon raqamingiz? 90lik 170 83 88 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi.